Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarga so'riladi stollar, narx-navolarni chiroyli qilib o'zim tanishtirib o'taman. O'zimiz yasaymiz, birinchi qo'l, arzon narxlarda. Доставка larimiz vodiy bo'ylab, hozir so'rilarimiz razmerlarni, materiallar, hamma yo'g'ini tushuntirib o'taman. Bir boshdan keladigan bo'lsak, navbatdagi so'rilarimiz razmerlari 210 ga 260 lik, 8 ta odam sig'adi, juda ham baquvvat, ko'ryapsizlar. Tagida lagalari tashalgan to'rttadan, pol taxtalari ham juda ham ikkili shpontli bo'ladi, tindaqli. Ko'rib turibsizlar, mana oyoqlari ham mana 9 ga 14 lik, juda ham baquvvat. Xohlasalar, mana bunaqa o'ng oyoqlardan qo'yib beramiz, kallali, bu kallasi yo'q. Kimga qanaqa, oddiylikni xohlaydiganlar uchun mana undan, kallasi borni xohlaydiganlar uchun mana bundan, farqi yo'q. Ikkovini narxi bir xil. Narxiga keladigan bo'lsak, shularni 2 million 300 mingdan qilib beryapmiz. Razmeri 210 ga 260. 8 ta odam sig'adi. Juda ham baquvvat ishlangan. Pol taxtalarni ko'ryapsizlar, qalin, shponli bo'ladi, tindaqli bo'ladi. Mana shunaqangi yomg'ir chachiladi ham ancha muncha likillashiladi. Odam chiqqanda ham hamma yoqda ushlaydi. 2 million 300 ming so'mdan mana shu so'rilarimiz. Razmeri 8 kishilik, qaytaraman, 210 ga 260. Доставка larimiz bor, kelishilgan holatda. Xudo xohlasa, доставка larni ham qimmat aytilmaydi. Juda ham arzon qilib aloqaga chiqsalaring bo'ldi. Xudo xohlasa, zo'r qilib qilib beramiz. Mana bunaqangi stol stullarimiz ham bor. 4 kishilik. Xohlasalaring, oilaga, ko'proq oshxonalarga sotamiz. 4 kishilik. Narxi 1 million 200 ming so'm. Juda ham chiroyli. Mana bunaqangi kichikroq oilalar uchun 4 kishilik varianti ham bor. 4 kishilik 1,5 ga bag'i 1,5, bag'i 210. Ikki kishi yotsa ham bo'ladi, to'rt kishi o'tiradi asosan. Buni narxi 1 million 300 ming so'm. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana bunaqangi naqqoshli so'rilarimiz ham bor. Oyoqlari keladigan bo'lsa, yong'oqdan, razmeriga keladigan bo'lsa, 210 ga 260. Bu ham materiali juda toza. Ko'rib turibsizlar, pol taxtalarini ham naqshli varianti. Bunga ham sakkizta odam sig'adi. Oldilariga ham naqshlar tushirib qo'yganmiz. Juda ham chiroyli. Shu so'rimizni, akalar, qo'lga tegadigan narxi 3,5 million so'm. Aloqaga chiqaverasizlar. So'rilarimizni oldiga qo'ygan mana bunaqangi skameykalarimiz ham mavjud. 3 kishilik bo'ladi. Uzunligi 140 santimetr. Narxiga keladigan bo'lsa, 350 ming so'm. Kelishamiz. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana bunaqangi katta razmerdagi so'rilarimiz ham bu, oyoqlari yong'oqdan. Mana bunaqangi stol stulimiz to'rttalik. Mana bunaqangi xon taxtasi bo'ladi. Narxi 1 million 300 ming so'm. Mana bunaqangi hozir ko'rsatgan oq so'rimdan 3,5 million so'mlik. Bu ham oyog'i yong'oqdan, oldilari naqshlari bor. Tagidagi so'ri eng katta razmer. Mana shu so'rimiz eng kattasi, razmeri 280 ga 3 metr. 15 ta odam sig'adi. Oyoqlari yong'oqdan. Juda ham qalin, juda ham baquvvat, suyanchiqlari ham juda ham qalin. Qirmalarga e'tibor berasizlar. Rangini farqi yo'q. Xohlasalaring, mana shunaqangi шоколадный цвет da, xohlasalaring, oppoq цвет da qilib tayyorlab ham beraveramiz. Tayyor so'rilarimiz bor, aloqaga chiqaverasizlar. Juda ham baquvvat. Bularni lagalari 5 tadan bo'ladi. Hamma so'rida har xil razmerga qarab har 60 santimetrga lagasi tashaladi. Buni ham xuddi shunaqangi skameyka ovalaman oldiga desangiz, 350 ming so'm. Ko'proq skameykani kichikroq razmerlarga olishadi. Chunki 7-8 kishi odam sig'adi xolos ularga. Bularga o'zi 15 ta odam sig'adi. Oldilariga ham odam qo'yib o'tirsa bo'laveradi. Navbatdagi so'rimiz 210 ga 260 lik, juda ham naqqoshli bo'ladi. Oyoqlari esa chinordan. Bunisi yong'oqdan, bunisi chinordan. Nima farqi bor desalaring, ikkovi bir xil xizmat qiladi. Pana joyda turadigan bo'lsa. So'rimizni ko'ryapsizlar. Razmer 210 ga 260, bu полный naqshli hisoblanadi. Juda ham chiroyli. Razmeri 8 kishilik. Narxi 4 million 500 ming so'm. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana bunaqangi stol stullarimiz ham bor. 8 kishilik, uzunligi 1,5 metr bo'ladi. Oshxonalarga, uylarga ham juda yaxshi. So'riga pana joyi yo'qlar ko'proq stol stul olishadi. Ko'rib turibsizlar, 8 kishilik. Oyoqlari Xli varianti, materiali toza, бесцветный цвет da sachilgan. Xohlasalar mana bunaqangi коричневый цвет da ham sochib beraveramiz stulimizni. Olib taroq so'ri xohlaganlar uchun razmeri 2,5 ga 3 metr, tovusli fason deyiladi, oyoqlari yong'oqdan. Ko'rib turibsizlar, juda ham hashamatli chiqqan, juda ham chiroyli. Shu so'rimiz, bu ham бесцветный. Xohlasalar bu so'rimizni ham rangli variantda qilib ham yasab beraveramiz. Juda ham chiroyli chiqadi. Заказ ga ham bo'ladi, tayyorlari ham bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Tovusli fason bo'ladi, mana. Hamma yo'g'i chiroyli va baquvvat. Xuddi shu so'rimizni katta varianti, razmeri 2,5 ga 3 metr, 12 kishilik, oyoqlari yong'oqdan, juda ham chiroyli chiqqan, pastlarga naqshlar qilib berganmiz. Kimga qanaqa xohlagan variantlaringda, xullas, выбор larimiz, akalar, juda ham ko'p. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa chiroyli qilib beramiz. Narxi 5,5 million so'm. Aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.